Vatanparvarlik bu ona yurtimizga, o'z oshyonimizga bo'lgan mehr muhabbatimizni ifodalaydigan tushuncha. Ushbu tuyg'u vatanimizning o'tmishi va hozir bilan faxrlanishimizda, uning manfaatlarini himoya qilishimizda namoyon bo'ladi. Obod qishloq davlat dasturi asosida ko'rkam ko'rinish kasb etayotgan Zafarobod tumani Chimqo'rg'on qishlog'ida o'sib kelayotgan yoshlarda martlik va jasurlik kabi tuyg'ularni shakllantirish, aholiga ko'tarinki kayfiyat ulashish maqsadida harbiy vatanparvarlik festivali tashkil etildi. Harbiy orkestr ijrosidagi kuylar, harbiy texnikalardan iborat karvon Chimqo'rg'onlik yurtdoshlarimizga o'zgacha kayfiyat baxsh etdi. Vatanparvarlik festivalida so'zga chiqqanlar armiyamizning bugungi holati, unda xizmat qilayotgan mart, jasur harbiylar haqida, qolaversa ular erishayotgan yutuqlar to'g'risida ma'lumot berishdi. Yurtimizning qudratli qalqonlari bo'lmuş harbiy xizmatchilarning mashaqqatli, ammo sharafli faoliyatlari, turli vazifalarni bajarish chog'ida ko'rsatgan jonbozliklari e'tirof etildi. Shundan so'ng tadbirning badiiy qismi boshlandi. Harbiy orkestr tomonidan vatanparvarlikka undovchi taronalar ijro etildi. Jizzax viloyati Milliy gvardiya boshqarmasi boshlig'i rahbarligida Milliy gvardiya jamoasi harbiy xizmatchilari o'zini harbiy texnika, qurol-aslaha va maxsus vositalarni namunali ko'rgazmali mashg'ulot uchun olib kelganmiz. Bu mashg'ulotni o'tkazishdan maqsad kelajakda yoshlarimizni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ularni vatanga bo'lgan muhabbatini shakllantirish. Shunday ekan, biz qo'limizdan kelgancha bunaqa tadbirlarni ko'proq o'tkazishga va yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga, ularga yo'llanma ko'rsatma qo'limizdan kelgancha yordam berishga tayyormiz. Festival davomida ona vatan himoyasi uchun bel bog'lagan, yurt tinchligi yo'lida hatto jonini da fido qilishga tayyor bo'lgan harbiy xizmatchilarning chiqishlari barchani birdek hayratlantirdi. Jaloliddin Mangoberdi, Amir Temur kabi buyuk insonlarning avlodi bo'lgan yigitlarning har bir chiqishida martlik, jasurlik aks ettirilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Tashkil etilayotgan bu kabi tadbirlar yoshlarimiz ongida armiya haqidagi tasavvur, harbiy xizmatga bo'lgan ijobiy munosabatni uyg'otishga, ularni jismonan sog'lom, ruhan tetik, yuqori salohiyat ehtiyotli shaxslar bo'lib yetishishlariga xizmat qiladi. Ana shunday maqsadlarni amalga oshirishga qaratilgan tadbir yuqori darajada, a'lo kayfiyatda davom etdi.